Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, sizlar bilan Rustam Qosimov. Bugungi videomizda Farg'ona shahridagi chala bitgan uy sotilar ekan. Mana shuni sizlarga g'ishi, betoni, sementi nimalaridan ketgan shular haqida sizlarga aytib o'tib ketamiz. Mana shu chala bitgan uy o'zi 6 sotili, aylanmachasi ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana 400 kvadrat o'zi. Narxini 110 min deyishyapti ekan, 2 etajli. Pastga telefon nomeri qoldirib qo'yaman, o'zlaring kamini kelishasizlar. Bu aytilish narxi har doimgidek. Ichlarini ko'rsataylik, qanaqa holatda qurilgan, nimalar sarf qilingan, shularni sizlarga aytib o'tib ketamiz. Kimdan kim qiziq olmoqchi bo'lsa, ana shu nomerlarga, pastdagi opisaniyadagi nomerlarga aloqaga chiqib olasizlar. Birinchi bo'lib aytadigan bo'lsa, mana shu zinani o'ziga akamiz 4 million uje ketdi, zinani o'ziga shu holatda deyaptilar. Uyda ichkarini bir qator aylantirib o'tib ketaylik, keyin sizlarga qolgan ma'lumotlarni tushuntirib o'tib ketamiz. Ichkariga kiryapmiz, katta zal. Katta zal nechiga necha ekan? Xolimiz endi 5 ga 120, uzunasiga 8 ga 320. 8 ga 320. 10 tomoni zina chiqib ketish qilishgan ekan, 10 tomoniga o'tamiz. 10 tomoni batta mehmonxona, nechiga necha mehmonxona? Bu mehmonxonalarimiz ham endi 5 ga 120, uzunasiga 8 ga 120. 8 ga 120. Video davomida sizlarga tayyor proyektlarini, rasmlarini bitadigan bo'lsa qanday holatdaligini sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Endi chap qo'ldagi xonabat oshxona bo'lar ekan. Oshxona nechiga necha ekan? Kuxnamiz buni ham endi xuddi o'sha boshqa xonalarga o'xshab 5 ga 120, uzunasi 4 ga 420. 4 ga 420. Endi yana to'g'ridagi zalga kirgandan keyin chap qo'lda yana bitta xona bor ekan, katta xona. Bu o'zlarini olgan odamlar talablariga qarab turib, xolasa mehmonxona, xolasa boshqa xona ham qo'ya olishi mumkin. Nechaga necha xona? Buni ham endi boshqalarga o'xshab 5 ga 120, uzunasiga 6 ga 820. 6 ga 820. Polnosda pishiq ishlab bitgan, keyin to'g'riga tualet hammom qilib qo'yishgan. Mana ochadigan bo'lsa o'qoldi. O'rtadan bo'linadi, mana ko'rayotganlaringiz. 2 ga bo'linadi. Kelgan kirgandan keyin o'ng qo'lda yana bitta xona bor, xolosa detski xona qilishi mumkin. Bu ham talablarga qarab turib. Va bat spanniyda? Spanniy bo'laveradi. Ha, spanniy. Spanniy ham bo'laveradi. Bekorga o'zim aytdi, ish ochilmagan detski deb olib qo'yib, kechirasizlar. Spanniy bo'ladigan bo'lsa, to'g'ri xomomga kirib ketilaveradi. O'zi pishig'ish nechta pishig'ish ketgan ekan matga? Chiqish bu yerga 66,5 mingta ketgan, suturishga 2 etaj polni bitishigacha. Bitishiga 66,5 mingta pishig'ish ketgan. Nimasichi? Betonichi? Tak, betoni polni hisoblaganda 40 tonna ketgan. 40 tonna qanaqa? Qirg'iziston sementidan 500 markali 40 tonna ketgan. Bu sement o'zi, ha? Mana shu obshiy uyimizga tayyor betonli suyuq beton mishalka tayyorda kelgan, obshiy 40 tonna ketgan. 40 tonna. Sementlari uni ichi nimasi? Qirg'iz sement 500 markali bo'lgan. Demak, tayyor beton olib kelib, shettozda quyib yuborishgan ekan akalarimiz. Endi o'rtadagi katta zalga kirdim. O'sha oshxonani tepasi yangi oilalilar bo'ladigan bo'lsa, o'ng tomonga mana spanniylarda proyektlarga mo'ljallab qo'yishgan. Chap qo'lda yana bitta xona. Pastdagi birinchi etajdagini xuddi tepasiga xuddi shunaqa ko'rinishda tushgan. Mana oshxona, tualet, hammom xuddi shuni singari. Pastdagi qanaqa proyekt bo'ladigan bo'lsa, tepaga xuddi shunaqa tushgan. Kenilari ham mana shunday. Tepalarini aytamiz, taxtalari. Tak, tevalarimizga birinchi boshlaganimiz to'sinlar. To'sinlar ana shu tak. 54 degan. To'sinlarimiz 54 ta ketgan mana shu. To'sin 54 ta ketgan, ha? Uzunasi 6 metrli hammasi to'sinlar. Uzunasiga 6 metrli. O'zi pastga tushsa sizlarga mana shu padushkasidan to miqigacha, tomigacha necha pulga bitganligini ham sizlarga hisoblab o'tib ketamiz. Oldin shu ikkinchi etajdan ko'rinish holatini, proyektlarni ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Mana.
Endi pastga tushaylik. Tepasiga ham keyin video davomida chiqishimiz mumkin tomiga. Sizni orqali pastga tushib ketyapmiz. Endi sizlarga shu padushkasidan boshlab aytib o'tib ketamiz. Mana. Pastiga 40 sm pastiga 40 ga 90 padushkalar. 40 ga 90 padushkalar. Ha, 40 ga 90 padushkalar. Aha. Fundamentimiz uzunasi bo'yiga 1, eniga 40. Eniga 40. Pishig'ichda nechta ketgan deding? Pishig'ichlarimiz mana shu to'poni bitishigacha 66,5 mingta ketgan. 66,5 mingta pishig'ich ketgan. Sekin asta-sekinlik bilan tepaga qarab o'tib ketamiz. Bundan keyingisi taxtalar, reyka. Buni tomi. Aha. Endi tomiga kelsak, to'sinlarimiz. Tomiga kelsak, to'sinlarimiz 54 ta to'sin ketgan, uzunligi 6 metrlik ketgan hammasi. Tak, endi ikkinchi etaj, mana bu ikkinchi etajga o'tiradigan pol nima? Piltalarimiz obshi 25 ta dona ketgan ikkinchi etaj qilgani. Endi to'sindan keyin vassa. Vassalarimiz obshi 250 kvadrat bo'lgan. Vassadan keyin starapillar, starapil, vassa, murlat, rekalar hammasi sasna materialdan hisoblanadi. Tak, vassamiz 250 kvadrat aytib o'tdik, starapilimiz 3 ga 14 lik starapildan 100 dona ketgan sasna materialdan. 100 dona ketgan-a? Endi murlatli. Murlatligimiz ham obshi 100 metr ketgan, pastki adilni, tevagi adilni olingan 100 metr. Uni hajmlari 12 ga 4. Endi rekalarimiz, ham o'sha sasna materialdan hisoblanib, 5 ga 4 rekadan 900 metr obshi hisobda ketgan. 900 metrda? Endi tomiga kelsak, tomi o'sha tunika tomlarimizdan obshi kvadrati 395 kvadrat hisoblanib, uni qalinliklari 0.4li tunikadan ketgan. Kraskasi bilan hisoblaganda 0.4li bo'ladi. 0.4li bo'ladi. Endi bunga ishlatgan polni uyga ishlatgan mixlarimiz mix tak, vassani o'ziga ketgan mixlar 70li mix 20 kilo ketgan. 20 kilo ketgan. 70li mix mana shu vassani o'ziga 20 kilo ketgan. Qolganlarigachi? Qolganlariga endi hisobda polni aytib o'tib ketmaydi. To'sin, reka qoqish, boshqa nimalariga 120 miqdan bir korobka, ham 20 kilo. 150 miq, 150 miq, hamda 100 miqlar bir korobkadan ketgan. Obshi hisobda 80 kilo miq ketgan hisoblanyapti. 80 kilo. Qolgan rasxodlarichi? Tak, qolgan rasxodlarimiz. Endi obshi mana shu uyimizni qurishiga polni nimaga usta haqlari 10,000 dollar bo'ldi. 10,000 dollar. Shu bitishiga 10,000 dollar olindi. Usta haqqisiga-da? Usta haqqisi. Endi mana kiga mana shu yerda yana mana ko'rib turgan o'q devoru, atrofida shlaka bloklar. Mana shu devorlarimizga obshiy hisobda 2000 ta shlaka blok ketgan. 2000 ta sementlari, xomashyolari qirg'iz sement 500 markali sementlar ketgan. Tushunaldi. Buni ham fundamenti o'sha nariga aytgandek 40 ga 90. Bo'yi unda fundamenti 90. Tushunarli. Endi mana bu yerda mana ko'rib turganingizda ertangda mana darvoza qo'yiladi. Bu tomoniga? Darvoza qo'yiladi. Darvoza ham sifatli xomashyo, keyin armaturalarimiz. Armaturani aytib ketmabmiz, uzr. Aha. Mana shu uyni polni ichida bitonlar ichiga ketgan armaturalarimiz. Tak, armaturalar 10li, 16li armaturalar ketgan. Hammasi o'sha pishiq materiallardan hisoblanib, obshiy metri 10,000 metr armatura ketgan. 10,000 metrda? Mana sizlarga uyda proyektlarini qatiga qancha mahsulotlardan sarf qilinganligini aytib ketdik. Kimdan kim qiziqadigan bo'lsa pastdagi telefon nomeriga aloqaga chiqinglar. Shu yerda bizga kattadan katta yordam bergan
Amur Temur Rahmonov kanaldagi dostumuz bizga ma'lumotlarni egalaridan olgan ma'lumotlarimizni o'qib berib ketdi. Dostumuzni kanalini ham YouTube'ga yozib, albatta kirib obuna bo'lib qo'yinglar. Uy proyektlari bozor narxlaridan chiroyli qilib sizlarga afzal qilib ko'rsatib o'tkazadi. Albatta kirib o'tishlaringizni iltimos qilib qolamiz. Do'stlarim chunki yangi kanal ochganlar. Ham sizlarga foydali videolar chiqaradi. Sizlar bilan har doimda Rustam Kosimov va Amur Temur Rahmonov do'stimiz bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog'-salomat bo'linglar.